Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va obunachilar. Videolarimiz davom etadi. Ko'rib turganlaringiz O'zbekiston havo yo'llari samolyoti hozir uchish jarayonida. Bu esa Checheniston Respublikasi Kozli shahri aeroporti. Hozir bedayna salınıp tuttu yengisi. Bu yer esa uchish yo'lagi maydoni, uchish, qo'nish, qabul qilish. Görüşleriniz mümkün. Ban tomonida qurilish ishlari davom etib turibdi. Tepalik. Yine samolyot ham qo'ndi. Ovozi chiqmaydi ko'min. Bize Özbekistan'ın samolyoti hareketlenip başladı. Ortaklar bu konuşunu kütüp durgan ekanimizdan açtı. Görüşleriniz için canlı icrada Özbekistan hava yolları like basamız. Ortaklar 3 samolyot hazır geledi damindi aeroporta passajirlarni tushiradi. Aylangan bilan arg'i o'zlarimizning uchib ketadi. Hozir aylanib sho'ra kelganda obratni uchib ketadi. Ortaklar uchgan videosini YouTube kanalıma joylashtiraman. Obuna bo'ling. Geldi bu samolyot.